Yosir oilasi va Ammor. Ammor oilasi musulmon bo'lganini eshitib qolgan Mug'ira o'g'illari tomonidan qiynoq qistovga olindi. Amr ibn Hishom qabilasining qullari bo'lgan Ammor oilasiga qarshi qilinayotgan jabru jafolarga shaxsan o'zi ham qatnashar, hatto nazorat etar edi. Barcha takliflar, tahdid va do'q po'pisalar ham zoye ketdi. Qaytib butlarga sajda qilmasliklari ayon bo'ldi. Dastlab Ammorning onasi Sumayya ikki tuyaning orasiga keltirildi. Bir qo'li bilan bir oyog'i tuyalardan biriga, ikkinchi qo'li bilan ikkinchi oyog'i boshqa tuyaga bog'landi. Tuyalar ikki tomonga haydalganda oyoq-qo'llar mumkin darajada kerildi. Tanasi yirtilib ketgudek bo'ldi. Bu azob-uqubatni ta'riflashga so'z ojiz edi. Sumayya og'riqlarga chidayolmay dod faryod ko'tardi. Tuyalar joylariga qaytarildilar. Qo'llar bo'shashdi. Amr ibn Hishom Sumayyaga yaqinlashdi. Xo'sh, qalay ekan, mazza qildingmi? Muhammadni inkor etsang, bu azob-uqubatlardan o'sha zahoti qutulasan. O'lsam ham uni inkor etmayman, deya javob qildi Sumayya bo'g'iq ovozda. Amr tuyakash xizmatkorlariga ishora qildi. Shu choq bir faryod ko'klarga yuksaldi. Bu paytda Ammorning otasi Yosir ham shundoqqina xotinining yon boshida qamchi bilan savalanar edi. Ammo Ammor va uning ukasi Abdullohga ham zulm qilinayotgan edi. Ramda deb ataluvchi dashtda oilaviy tarzda qiynoqqa olingan bu insonlar yonidan bir kuni Rasululloh o'tib qoldilar. Nabiy akram sallallohu alayhi vasallam bu ayanchli ahvolni ko'rib yuraklari ezildi. Sabr qilinglar, ey Yosir oilasi. Sabr qilinglar, ey Yosir oilasi. Sizlarning mukofotingiz jannatdir. Sabr qilinglar, ey Yosir oilasi, dedilar. Qum ustida sudralayotgan Yosir, zamon doim zo'ravonlikka bo'laveradimi, yo Rasululloh, dedi. Bu savol javobsiz qoldirildi. Ammo payg'ambari zamon, Allohim, Yosir oilasidan rahmatingni, mag'firatingni darig' tutma, deb yolvordilar. Qalblari g'am alamga to'liq holda u yerni tark ettilar. Yosir oilasining so'nggi kuni edi. Sumayya hamon ikki tuyaning orasida bog'loqlik. Tuyalar tez-tez ikki tomonga haydalar, dod faryod ko'tarilar. Sumayyaning vujudi qoq ikkiga ajralib ketayotgandekkina tuyalar yana joylariga qaytarilar edi. Eng achinarlisi shunday ediki, Sumayyaning bu qadar azoblanishini ko'ra bila turib, na Yosir, na Ammor unga yordam bera olar edilar. Chunki ular ham iskanja ostida edilar. Amr qo'lidagi sharob to'la kosani bo'shatdi-da, "Sen aslida Muhammadning o'ziga oshiq va beqaror bo'lgansan. Shuning uchun uning diniga havas qilding. Shunday emasmi?" dedi haqoratladi. Shu damda bad axloq Amrning yuziga bir tufursa, Sumayyaning yuragida armoni qolmas edi. Ammo bu ahvolda shuning ham imkoniyati yo'q edi. Uyatsiz, olchoq, deya oldi xolos. Amr qo'lidagi kosani yerga uloqtirdi. Tuyalar ustida o'tirgan xizmatkorlariga keskin ishora qildi. Xizmatkorlar tuyalarni shunday qattiq savalashdiki, jon holatda ikki tomonga yugurib Sumayyaning tanasini ikkiga bo'lib yubordilar. Bu ham yetmaganday, Sumayya so'nggi nafasini chiqarar ekan, Amr qo'liga nayza olib, bor kuchi bilan unga sanchdi.
So'nggi va bo'g'iq bir faryod ko'tarildi-yu, hozirgina tipirchilab turgan vujud qimirlamay qoldi. Ushbu onda xizmatga doim shay farishtalar Alloh yo'lida birinchi bo'lib shahidlik sharbatini ichish baxtiga muyassar bo'lgan Sumayyaning ruhini oldilar. Samovatga uchgan bu yuksalgan sari ma'naviy, abadiy bir hayotga erishayotgan aziz ruh orqasida ming bir azob bilan tipirchilayotgan harakatsiz qolgan tanani osongina tark etgan edi. İslam dinida ilk iymon keltirgan Hadijatul Kubro hazratlari bo'lsa, bu yo'lda ilk shahidlik martabasiga erishgan inson Sumayyadir. Hali uning orqasidan qanchadan qancha shahidlar keladi. Jonlarini Alloh yo'lida seva seva beradigan yuzlarcha, minglarcha kishilar uning qatoridan o'rin oladilar. Ammo Allohga ilk vosil bo'lgan shahid o'laroq ikki tuya orasida jon olib jon berayotgan bir paytda Allohning eng ashaddiy dushmani tomonidan eng mahram joyiga sanchilgan bir nayza bilan shahid etilgan nozik vujudli Sumayya baribir ularning oldida turadi. Sumayyadan keyin eri Yosir ham shafqatsizlarcha qiynoqlarga ortiq dosh berolmadi. U ham aziz ruhini jannati oliyiga olib ketish uchun kelgan farishtalarga topshirdi. Shu yo'sin shahidlar daftarining ilk ikki sahifasi Yosirlar oilasiga bag'ishlangan edi. Ammor avval onasi, so'ngra otasining og'ir azob-uqubatlar ichida shahid etilganini o'z ko'zlari bilan ko'rdi. Unga hamon zulm qilinardi. Ko'z o'ngida og'ir qiynoqlar ostida ota-onasining shahid bo'lishi yuragini tilka pora qilib, dardiga dard qo'shib yubordi. Nihoyat Ammorning boshini suvga tiqdilar. Nafasi qaytgan Ammor hushidan ketgach suvdan chiqarib olindi. Xo'sh, nima deysan? Hali ham Muhammadning payg'ambar deb da'vo qilaverasanmi? Ha, u haqiqiy payg'ambardir. Yana boshi suvga tiqildi. Yana hushidan ketdi. Bu safar suvdan chiqarilganda ichiga ancha suv ketgan, rangi ro'yi oqargan edi. Ammor o'lim daqiqalari yaqinlashayotganini sezdi. Ortiq bardoshi qolmadi. Bu odamlardan esa rahim shafqat kutib bo'lmasdi. Xo'sh, endi nima deysan? Muhammad hali ham sen uchun payg'ambarmi? Ammor sindi. Yo'q, endi payg'ambar emas dedi. U yolg'onchidir de. U yolg'onchidir. Lot va Uzzochi? Lot va Uzzo ilohlarimizdir. Amrning ko'zlarida zafar uchqunlari chaqnadi. Mana endi o'zingga kelding. Binoyiday aqling bor ekan-ku. Ota-onang kabi ahmoqlarcha o'lib ketmading deb baqirdi. Qiynoq to'xtatildi, Ammor qo'yib yuborildi. Bu xabar musulmonlar orasida shiddatli bo'ron kabi tez tarqaldi. Sumayya bilan Yosirning bu yo'lda jon berganini eshitib ko'z yosh to'kkanlar bu dafa Ammorning ortidan yig'ladilar. Unga achindilar. Ammo uning uchun to'kilgan yoshlar va chekilgan ohlarning ma'nosi boshqa edi. Hayf senga Ammor, essiz atiga bir qadam qolgan edi-ya, bardosh berishing kerak edi, bardosh. Keyingi paytlarda musulmonlarning ham mushriklarning ham bittagina bahslashadigan mavzui mana shu voqea bo'lib qolgan edi. Qanday bardoshli odamlar ekana qoyil. Xudo haqqi, agar shunday zulm menga nisbatan qilinsa, butlarni qarg'ashni talab etsalar, hali qiynoq boshlanmasdanoq Lotning ham, Uzzoning ham, Hubalning ham yetti pushtini
ayamay qarg'ab tashlardim. Davrada qah qah ko'tarildi. Bular qul emas edi, yoki zaif, orqasida suyanchiq yo'q kishilar ham emas edi. Qullarga ko'ngil xushlik uchungina azob beradigan, azob berayotganidan rohatlanadigan, iskanja ostidagi qulning faryodiga yoki qiynalishiga emas, balki yelkasida qamchi qoldirayotgan izlarga zavqlanib boqadigan, ularni kaltaklashga buyurib qo'yib, o'zlari sharobdan icha-icha "Otam uchun ur, bobom uchun ur" deb qiyqiradigan ba'zi kamchin qamchini o'z qo'liga olib, mana bunday urish kerak deya ta'lim beradigan pastkash odamlar bular. Ular o'zlari kaltak azobini totib ko'rmaganlar. Kichik yoshdan, balki hali ona qornida ekanliklaridanoq qullarni kamsitib, so'kib, urib, turtib katta bo'lgan kimsalar edi bular. Bir paytlar "Jigar go'shamni af eting, xo'jayin" deya yolvorgan ota-onalar endi o'zlari farzandlarining ko'z o'ngida bu kichik xo'jayinlar tomonidan qamchilanar, azob berilar, uyatsiz qarg'ishlarga duchor etilar edilar. Qullarni inson qiyofasida yaratilgan bir hayvon deb biluvchi, ularning haq huquqi bormi yo'qmi deya bosh qotirmaydigan, lekin dunyodagi barcha yumushlarni ular bajarishi kerak degan fikrda sobit turuvchi kishilar edi bu kimsalar. Lot va Uzzo ilohlarimizdir. Yolg'onlarning yolg'oni bo'lmuş bu so'zlarni Ammor chin ko'ngildan, samimiy ishonch bilan aytmagan edi. Ammo yuragi o'ta bezovta, o'ta notinch edi. Ko'pincha uni azoblagan dushmanlarining ustiga bostirib borishni, Lot ham, Uzzo ham boshlaringdan qolsin deb hayqirishni istardi. Ajabo, chindan ham dinimdan yuz o'girdimmi? Ajabo, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mening bu ahvolimga nima der ekanlar? Endi u zotning yuzlariga qanday qarayman degan o'y xayollar girdobida qiynalar edi. Ammor o'sha kecha tonggacha mijja qoqmadi. Kechqurunga borib, rangi ro'yi somonday sarg'ayib ketdi. Ichi chiroq yoqsa yorishmas, qalbi ming xil o'y fikr, ming xil andisha ichida o'rtanar, vijdoni azobi to'xtovsiz qiynar edi. Tun yarmida turib, "Allohim, meni af eta olasanmi?" deya o'ylay, o'ylay, axir bir qarorga keldi. Fursat topildi deguncha Rasulullohning huzurlariga bosh urib boradi, bor gapni to'kib soladi. Agar u zot "Iymonni qo'ldan boy beribsan" degudek bo'lsalar, u holda uni bu ahvolga solganlarning ustiga bostirib boradi-da o'ldirganicha mushriklarni o'ldirib, so'ngra o'zi ham bu yo'lda jon beradi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bilan ko'rishadigan, u kishining muborak yuzlariga yana bir boqadigan, shirin suxan so'zlarini yana bir bor eshitadigan kunni zo'r intizorlik bilan kutdi. Shunday imkoniyat tug'ilgan kuniyoq vaqtni g'animat bilib, darhol Rasulullohning huzurlariga bosh urib bordi. Ko'zlarida nam, "Nima bo'ldi, yo Ammor?" deya so'radilar. U sharafli zot, "Meni zo'rlab dindan qaytarmoqchi bo'ldilar. Kufr so'zlarini aytishga majbur qildilar, yo Rasululloh. Xo'sh, qalbing nima deydi?" "Qalbim iymonga to'liqdir." Shundan keyin Ammor onasi va otasiga qilingan shafqatsizliklarni, ularning qay tariqa o'ldirilganini yig'i aralash gapirib berdi. "Agar yana zo'rlasalar, talab qilgan so'zlarini aytaver" deya ijozat berdilar Rasululloh.
So'ngra atroflarini o'rab olgan sahobalariga o'girildilar. Ammor iymoni mustahkam bir insondir. İmon nuri uning suyak suyaklarigacha singib ketganiga ishonchim komil dedilar. Ushbu damda Ammordan baxtiyor odam dunyoda bo'lmasa kerak. Shu kungacha og'ushida bo'lgani ruhiy bir azob birdan o'z iskanjasini bo'shatgan edi. Gözlariga yosh quyildi. Ammo bu yoshlar endi g'am alam yoshlari emas, sevinch yoshlari edi. Ammor keyinroq bundan ham ko'proq xursand bo'lishini hozir bilmas edi. Aslida ushbu mashvaratda hozir bo'lgan boshqa kishilar kabi u ham shu xushxabardan qoniqqan edi. Ayni onlarda farishtalar olamidan Rasulullohga yetkazish uchun navbatdagi ilohiy farmonning chopari yo'lga chiqqanini qaydan ham bilar edi. Darvoqe bu farmon Nabiy Akramning sallallohu alayhi vasallam muborak chehralariga tabassum yugurtirdi. Kim Allohga iymon keltirilgandan keyin yana qaytib kofir bo'lsa, Allohning g'azabiga uchrar. Lekin kim qalbi iymon bilan orom olgani holda kufr kalimasini aytishga majbur qilinsa, uning iymoniga ziyon yetmas. Ammo kimning ko'ngli kufr bilan yoziladigan bo'lsa, bas unday kimsalarga Alloh tomonidan g'azab va ulug' azob bordir. Bunga sabab ular hayoti dunyoni oxiratdan afzal bilganlaridir. Alloh esa kofir qavmni hidoyat qilmas. Alloh unday kimsalarning dillarini, quloqlarini va ko'zlarini muhrlab qo'ygandir. Ular g'ofil kimsalardir. Shak shubha yo'qki, ular oxiratda ziyon ko'rguvchilardir. Bu oyatda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning nazoratlari ostida Nahl suraning 106-109 oyatlari sifatida qayd etildi. Endi hech kim Ammor dindan qaytibdi deya olmasdi. Uning iymonli mu'min banda ekanligiga Alloh taoloning o'zi ham uning sharafli rasuli ham shohid bo'lgan edilar. Amr ibn Hishom Abu Jahl. Bir kuni Masjidi Haramda o'tirganlarning yuzida shayton kulgi hozir bo'ldi. Oralaridan bittasi lommim demay qo'llari bilan Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni ko'rsatdi. Bu ishora bahona bo'ldi-yu, uchqun alanga oldi. Amr birodarlarining biron nima deyishini kutib ham o'tirmay o'rnidan turdi va koinot faxri bo'lmiş payg'ambar tomon qadam tashladi. O'tirganlar ortdan uni zo'r hayajon bilan kuzata boshladilar. Hammani bitta masala qiziqtirayotgan edi. Amrning bu tashabbusi qanday natija keltirar ekan? O'ylashimcha, Amr Abu Tolibning jiyanini bu safar ayab o'tirmasa kerak dedi birovi. Menimcha esa ish bu bilan bitmaydi dedi boshqasi. Bular shu tariqa bahslashar ekan, Amr Ka'ba qarshisida namoz o'qib o'tirgan Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga yaqin boraverdi. So'ng bu yoqdan kuzatib o'tirganlar Amrning birdaniga ortga tisarilganini, qattiq qo'rquv ichida chekina boshlaganini ko'rdilar. Hech kim bu holatda bir ma'no bera olmadi. Bir necha odim ilgarilamoqchi bo'lgan Amr yana to'yqus ortiga qaytdi. Nihoyat yuzlari sarg'ayib ketgan bir alfozda birodarlarining yoniga keldi. "Yo Abul Hakim, senga nima bo'ldi?" deb so'rashdi hangoma talab oshnalari.
Haqiqatni yashirishga ham amrning holi yo'q edi. Asabiy va titroq bir ovozda voqeani tushuntira ketdi. Yoniga yaqinlashganimni bilaman, birdan o'rtamizda ichi olovga to'la bir chuqur ochilib kelayotganini ko'rib qoldim. Umrimda bunchalik lovullab yonayotgan olovni ko'rgan emasman. O'sha chuqurga tushib ketmaslik uchun orqaga chekinishga majbur bo'ldim, dedi. Boshingdan oftob o'tib ketibdi, Abul Hakim, xayolga berilibsan. Men xayolga beriladigan odammanmi? To'g'ri kuya, ammo bu yerda o'tirgan shuncha odamning ko'zi ko'r bo'lmasa kerak. Amir kulgiga qolishni sira istamas edi. Lovullab olov yonib turgan o'sha chuqurni o'z ko'zlarim bilan ko'rdim axir. Sal bo'lmasa yuzlarim kuyar edi. Xo'sh, unda sen aytayotgan o'sha chuqur endi qayoqqa g'oyib bo'ldi? Amir nima deyishini bilmay qoldi. Boyagi joyga qaytib bordi. Diqqat bilan razm soldi. Ammo o'rtada na chuqur bor edi, na olov. Haya, deya po'ng'illadi. Meni sehrlagan bo'lsa kerak. Qo'rqqaningdan ko'zingga ko'ringan bo'lmasin tag'in, ey amir, deyishdi sheriklari kinoya tomiz ohangda. Men hech kimdan qo'rqmayman. Ammo biz avvaliga senga borma devdik, ogohlantirdik, o'zing quloq solmading. Amir o'rnidan turdi. Uyida bir oz dam olmasa bu hayajonini hali veri to'xtata olmasligiga amin bo'lgan edi. Qurayshliklarning oqsoqollari yig'ilishib Abu Tolibning uyiga borganlaridan buyon ham mana 1-2 oy o'tib qoldi. Ammo Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning da'vatlari aslo susaymadi. Valid ibn Mug'ira ham Amr ibn Hishomning kechki payt uyida qabul qildi. O'tirib rosa suhbatlashdilar. Kun sayin keskinlashayotgan vaziyat to'g'risida fikr almashdilar. Hoshimiylarning yetakchisi bilan yana bir uchrashishga qaror qildilar. Ertasi kuni yana Abu Tolibning uyiga keldilar. Kela solib dag'dag'a qila boshladilar. Yo uni bu davosidan qaytarasan, yoxud bizning qahr g'azabimizdan mudofa etishdan voz kechasan, deb masalani ko'ndalang qo'ydilar. Abu Tolib jiyanining fazilatlarini, ustunliklarini uqtirishga urinsa hamki foydasi bo'lmadi. Bilamiz, biz ham uni yolg'onchi deyotganimiz yo'q. Yomon ham demaymiz, ammo bizning ilohlarimizga til tekkizishini aslo istamaymiz. Bu taklifimizga rozi bo'lsa, unga har qancha yordam berishga tayyormiz. Abu Tolib ikki o't orasida qolgan edi. So'zlaringizni unga uqtirishga urinib ko'raman. Bu masalani hal qilishga qo'limdan kelgancha g'ayrat qilaman, deya oldi xolos. Ular chiqib ketganlaridan so'ng boshini qo'llarining orasiga olib uzoq vaqt o'ylanib qoldi. Pastga tupuray desa soqoliga, balandga tupuray desa mo'yloviga tegadi. Jiyani hech qanaqa foydasi ham yo'q, zarari ham yo'q degan butlarga ulkan Makka xalqi qatori Abu Tolib ham sig'inar edi. Shu e'tiqod bilan qancha aql raso kishilar yashab o'tib ketgan edi Makkada. Ammo har jihatdan fazilat namunasi bo'lgan jiyaniga biron narsa ham deya olmasdi. Odamlarni da'vat etayotgan dinining ularga buyurayotgan ibodat va axloqning hech bir nuqsoni yo'q edi. Kamchilik topish uchun vijdonsiz odam bo'lish kerak. Holbuki Abu Tolib insofu tavfiqli, vijdonli bir inson edi. Miyasida chuvalashgan ming xil o'y fikrlar ila kurashayotgan Abu Tolib bir buncha vaqt o'tgandan keyin bolalaridan biriga buyurdi. Menga Muhammadni chaqirib kel.
Meni chaqirdingizmi, amaki? Abu Tolib aqli raso, vazmin bir kishi edi. Kel o'g'lim, yonimga o'tir, dedi mehribonlik ila. So'ngra bo'lgan voqeani batafsil gapirib berdi va oxirida: "O'g'lim, ko'rib turganingday, endi men ham ancha keksayib qoldim. Meni kuchim yetmaydigan bir ishga aralashtirma, bolam", dedi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bu so'zlarni eshitib, ko'ngillari g'ashlandi. "Ajabo, bu so'zlar endi men seni himoya qila olmayman deganimikan?" Yoshli ko'zlarini amakilariga qaratdilar. "Amaki, men bu ishga o'z boshimcha qo'l urayotganim yo'q. Qasam ichib aytamanki, bu da'vatdan voz kechish uchun o'ng qo'limga quyoshni, chap qo'limga oyni qo'ysalar va meni ikki dunyo podshohi qilsalar ham bu vazifamni tark eta olmayman. Yoki bu yo'lda o'lib ketaman", dedilar qat'iy. Keyin o'rinlaridan turdilar, g'amgin alfozda chiqib ketdilar. Abu Tolib jiyanining yoshli ko'zlarini ko'rib, dili vayron bo'ldi. Umr bo'yi uni xafa qilmaslik uchun necha martalab fidokorlik qilgan edi. Endi uning bu ahvoliga rozi bo'la olarmidi? "Suyukli jiyanim", deb chaqirdi ortlaridan. Payg'ambarimiz qaytdilar. Abu Tolib dilidagi gapni aytdi. "Xo'p, sen vazifangni bamayli xotir bajaraver. Qasamlar bo'lsinki, toki men tirik ekanman, senga hech kim zarar yetkaza olmaydi." Esli xushli qariya Utba ibn Robiya. Masjidi haramda suhbatlashib o'tirgan kimsalardan biri birodarlariga yangi bir taklifni kiritdi. "Menga qaranglar, do'stlar. Ko'rib turibsizlarki, shahrimizda yuzaga kelgan vaziyat tobora keskinlashmoqda. Kechagi kunga qadar hammamiz uchun eng suyukli, ishonchli bir odam bo'lgan Al-Amin bugun endi maydonga chiqib, tangrilarimizni rad etdi. Aqlli, obro'li kishilarni g'ofillik va gumrohlikda aybladi." "Ha, ha, xuddi shunday bo'ldi. Menimcha, Muhammadning huzuriga borib, uning asl maqsadini bilishimiz kerak. Shu eng ma'qul tadbir, deb o'ylayman. Shoyat shunda muammoning yechimi ham oson bo'lsa." "Rost aytasan, ey Abul Valid, uning huzuriga borib gaplashgin." Bu paytda Rasuli Mukarram sallallohu alayhi vasallam janobimiz Masjidi Haramning bir burchagida o'tirgan edilar. Abul Valid u zotning yonlariga keldi, salomlashdi, hol ahvol so'radi. So'ngra shunday deb gap boshladi: "Ey jiyan, sen oramizda nasl nasabi ulug', asl zoda bir oilaning farzandisan. Hammamiz seni hurmat qilamiz. Ammo sen yo'q yerdan bir masala chiqarding-ku, qavmingni notinch qilding, jamoamizni tarqatding, o'y fikrlarini xato deding, xatti harakatlarini ahmoqlikka sanading, ma'budlarini, dinlarini bema'ni deding. Ota bobolarimiz seningcha kufrona hayot kechirgan bo'lib chiqdilar. Endi menga yaxshilab quloq sol. Senga bir qancha takliflarni arz etaman. Biri bo'lmasa, boshqasi ma'qul bo'lar. Gapir, ey Abul Valid, qulog'im senda." Utba birin-ketin takliflarini bayon eta boshladi. "Ey qardoshimning o'g'li, agar sen mol-mulk orttirish uchun ushbu da'vo bilan chiqqan bo'lsang, davlatimizdan bir qismini senga beraylik. Ichimizdan eng boy badavlat odam sen bo'lasan. Agar shon-sharaf, obro'-e'tibor, martaba uchun bu ishga qo'l urgan bo'lsang, seni o'zimizga boshliq qilib qo'yaylik. Shunda sendan so'ramay biron ish ham qilinmaydi. Shoh bo'lish orzusida bo'lsang, seni o'zimizga podshoh qilaylik. Agar ko'zingga
allambalo jinu shaytonlar ko'rinib vasvasaga solishayotgan bo'lsa, bor yo'g'imizni sarflab bo'lsa ham seni zo'r tabiblarga ko'rsatib davolataylik. Chindan ham ba'zan odamlarda shunday holat bo'lib turadi. Davolanmaguncha jinlardan xalos bo'la olmaydilar. Utba bir qaraganda haqli edi. Kechagi kunga qadar hech kimning xayoliga ham kelmagan bir ishni o'rtaga qo'ygan va uni yuritish uchun zo'r g'ayrat ko'rsatayotgan insonning asl niyati uningcha yuqorida sanab o'tilgan maqsadlardan biri bo'lishi mumkin edi. Ammo chuqurroq razm solinsa, bu masalaga Utba yuzaki yondashgani ravshanlashadi. Chunki bu vazifa Muhammad Aminning shaxsiy tashabbusi bilan emas, balki ilohiy bir vazifa edi. Da'vat etilgan din va yashash tarzi ham o'ziga xos mukammal bir voqelikdir. Utba va uning kabi o'ylaydiganlar yangi dinga kirsalar nimalarini yo'qotadilar? Eski yashash tarzlarini saqlab qolsalar nimaga erishadilar? Bir qarashda to'g'ri gapirayotgandek bo'lgan Utbaning zimmasiga tushgan mas'uliyat shu kungacha kechirib kelgan hayot tarzlarini atroflicha muhokama etish va unga yangi din keltirgan hukmlar bilan solishtirish, oradagi farqlarni ko'rsatib, agar o'ziniki yaxshi-yu, yangi din yomon bo'lsa, o'shandagina bizni zararga yetaklaydigan axloqsizlikni tashviq etadigan insonlarday yashash huquqimizdan mahrum qiladigan yo'lga chiqarishdan maqsading nima, ey Muhammad, deyishi kerak emasmidi? Sen bizning shoxlarimizni yerga urding, aqlli odamlarimizni beaql deding kabi umumiy gaplar qaysi dardga davo, qaysi yaraga malham bo'la olardi? O'z navbatida Rasululloh ham o'rtaga chiqib butlarga madhiyalar yog'dirib arablarning johilona hayotini maqtay olmas edilar. Zinoning, fahshning har turini mukammal tarzda ijro etasizlar. Sizlar bilan faxrlansak arziydi ham deya olmasdilar. Qullaringizni itlaringizchalik ham qadrlamaysiz. Bu juda ham to'g'ri. Ularga ozodlik bersangiz la'natlanasiz deya olmas edilar. Axir Sarvari Anbiyo sallallohu alayhi va sallam Utba Validning so'zlarini diqqat bilan tingladilar. Nihoyat gaping tugadimi, ey Valid, ey Abul Valid, dedilar. Ha, tamom qildim. U holda endi sen ham menga quloq sol. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam avval bismillahirrohmanirrohim dedilar. So'ngra sajda sur. Alif lam mim. Bu kitobning, ya'ni Qur'onning nozil qilinishi hech shak shubhasiz barcha olamlarning Parvardigori tomonidandir. Boisi uni Muhammadning o'zi to'qib olgan derlar. Yo'q, u, ya'ni Qur'on sizdan ilgari biror ogohlantiruvchi kelmagan qavmni oxirat azobidan ogohlantirishingiz uchun Parvardigoringiz tomonidan nozil qilingan haqiqatdir. Shoyat ular hidoyat topsalar, Alloh osmonlar va yerni hamda ularning o'rtasidagi bor narsalarni 6 kunda yaratib, so'ngra arshni egallagan zotdir. Sizlar uchun undan o'zga biror do'st va oqlovchi yo'qdir. Axir eslab ibrat olmaysizlarmi? U osmondan yergacha bo'lgan barcha ishni tadbir qilib boshqarib turur. So'ngra bu ishlarni barchasi sizlarning hisobingizda 1000 yilga teng bo'ladigan bir kunda, ya'ni qiyomatda uning o'ziga qaytarilur. Mana shu Alloh g'oyib va hozirni biluvchi, qudratli va mehribondir. U barcha narsani chiroyli qilib yaratgan zotdir. U insonni, ya'ni odam atoni dast avval
loydan yaratdi. So'ngra uning nasli avlodini haqir bir suvdan iborat bo'lgan nuftadan paydo qildi. So'ngra uni rostlab ichiga o'z dargohidagi jondan kiritdi. U zot sizlar uchun quloq, ko'z, dillarni paydo qildi. Sizlar esa kamdan kam shukur qilursizlar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shu yerda to'xtab o'rinlaridan turdilar va Alloh akbar deb yana sajda egildilar sajdaga. Muborak peshonalarini Robbining huzurida tuproqqa qo'ydilar. Buyuk Robbimni har turli nuqson va qusurlardan pok deb bilaman dedilar. Buni 3 marta takrorladilar. So'ngra yana Alloh akbar deya o'rinlaridan turdilar. Utba ibn Robiya qo'llarini orqasiga qilib olgan, xiyol engashgan holda u zotning so'zlarini tinglar va xatti-harakatlarini kuzatar edi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning yana davom ettirishga og'iz juftlayotganlarini ko'rib, qo'li bilan yetar ishorasini ko'rsatdi va bo'ldi qil, oramizdagi qarindoshchilik hurmati bo'ldi qil, yo amin dedi. Ushbu damda Nabiy Akram sallallohu alayhi vasallam, sen ham aytganlarimni eshitgan bo'lding, ey Abul Valid, mana eshitganing kalom, mana sen dedi. Utba o'rnidan turdi. Sandiroqlab ishi unmagan odamdek bir holatda bu yerdan uzoqlashdi. Utbaning ahvoli o'tirganlar o'rtasida muhokamaga sabab bo'ldi. Xudo haqqi, Utbaning kelishi boshqacha, xuddi kaltak yegan odamga o'xshaydi. Yiqilgan pahlavonga o'xshab chayqalib kelmoqda deganlar bo'ldi. Bu arada Utba ham do'stlarining yoniga yetib keldi. Nima gap bo'ldi, ey Utba, deya so'radi Umayya ibn Xalaf. Bir so'z eshitdim, Xudo haqqi, bunday so'zlarni hali umrimda hech eshitmaganman. Qasam ichib aytamanki, bu so'zlar sher ham emas, kohillarning so'zi ham emas, ammo juda g'aroyibdir. Utba majlisdagilarga ko'z qiri bilan bir qarab qo'yib yana davom etdi. Xudo haqqi, qurayshliklar ushbu so'zlarni eshitsalaringiz, sizlar ham o'ylanib qolasizlar. Bu odamni yaxshisi o'z holiga qo'yaylik. Qasamlar bo'lsinki, u keltirgan bu kalom ha demay ufqlar osha butun jahonga yoyilib katta shon shuhrat qozonadi. Agar arablar uni mag'lub etsalar, sizlar ham maqsadlaringizga erishasiz. Agar aksincha u arablarni tiz cho'ktirsa, bilinglarki, uning g'alabasi va sharafiga sizlar ham sherik bo'lasizlar va o'shanda insonlarning eng mas'ul, eng baxtiyor qavmiga aylanasizlar. Yo Al-Xazar, ey Utba, u seni sehrlab qo'yibdi-ku. Utba gapni cho'zishning endi foydasi bo'lmasligini sezdi. Utba kelgan xulosaga kelishlari uchun ular ham kamida ushbu kalomni tinglashlari kerak edi. Xayrlashar ekan, men o'z qarashimni bildirdim. Sizlar qanday o'ylaysizlar, ixtiyorlaringiz dedi. Utba bir necha kungacha uyidan tashqariga chiqmay yotdi. Bir kuni kimdir yo'qlab keldi. Hoy Utba, bormisan? Chaqirgan odam Amr ibn Hishom edi. Kel kiraver, Abul Hakim, deya Utba uni uyiga taklif etdi. O'tirdilar, hol ahvol so'rashganlardan so'ng Amr, kelishimning sababi shuki, go'yo sen ham diningdan qaytgan emishsan. Eshitishimga qaraganda Muhammadni va uning dinini juda ham yoqtirib qolganmishsan. Uning safiga qo'shilmoqchi ekansan. Xalq hozir senga yordam uyushtirish bilan mashg'ul. Ko'p valdirama, ey Amir. Valdirayotganim yo'q. Agar Muhammad beradigan 2 luqma ovqati uchun diningni o'zgartirayotgan bo'lsang, biz senga mol dunyo yig'ib beraylik. Boy badavlat
qilaylik degan harakatdamiz. Utba asabiylashdi. Xudo haqqi, shu bugundan boshlab Muhammad bilan boshqa gaplashmayman. Juda yaxshi bilasizlarki, Qurayshlarning orasida mendan boyroq kishi yo'q, ammo shunisi ham ayni haqiqatki, men undan hali hech kim eshitmagan g'aroyib so'zlarni eshitdim. U so'zlar menga shunday qattiq ta'sir qildiki, axiri chiday olmay qoldim va unga jim bo'l dedim. Xuddi u o'qigan kalomda xabar berilgan azob uqubatlar mening boshimga yog'layotgandek bo'lib tuyulaverdi. Biz ham shu qo'rquv tufayli dinini o'zgartirgan bo'lsa kerak deb o'yladik. Yo Utba. Tun yarmidan oqqan qandaydir bir yolg'iz sharpa Muhammad Amin sallallohu alayhi vasallam uylari tomon pisib yaqinlashar edi. Ko'chada undan boshqa hech zog' yo'q. Aslida u ham hech kimga ko'rinmaslik uchun shunday paytni tanlaganga o'xshardi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam uylariga kelganlari hamon do'st birodarlari sahobalar o'rab olishdi. Haligi sharpa ichkaridagilarning suhbati bemalol eshitiladigan panaroq bir joy tanlab o'sha yerga yashirindi. Uning orqasida ketma-ket ammo bir-biridan xabarsiz yana ikki sharpa kelgan edi. Uchinchi bo'lib kelgan kishi oldingi ikkitasini kelganidan bexabar, ikkinchi sharpa ham birinchisidan bexabar edi. Amr ibn Hishom boshqa payt va boshqa joy bo'lganida "Hoy kimsizlar, qani bu yoqqa chiqinglar" deb do'q qilar edi. Ammo hozir do'q bu pisaning mavridi emasdi. Ular ham o'zi singari Muhammad Aminni kalomini tinglashga kelganliklarini payqadi. Uchalasi ham bir savol qiziqtirar edi. Xo'sh, qanaqa kalom ekan u? Utbaday bir ulug' zotni xayolga tolishga majbur qilgan, ammo Muhammad al-Aminning yonlariga kirib, "Qani, menga ham Utbaga o'qigan narsalaringni o'qichi" deyishga g'ururi yo'l qo'ymasdi. Chunki agar u zotning huzurlariga kirsa va Utbaning gaplari rost bo'lib chiqsa, bu dargohdan parishon chiqishi turgan gap edi. Shuning uchun hech kimga bildirmay yashirincha kelib quloq solishni eng ehtiyotkorona chora deb topdi. Tun yarmidan oqqandan kelishi afzal ko'rgan shunda, ammo xuddi uni ta'qib qilayotgandek kelib bir burchakka yashiringan va ichkariga ko'z tikkan bu ikki odam kim bo'ldi ekan? Amirning butun vujudi quloqqa aylanib, ichkarida o'qilayotgan Qur'onni tinglashga berilib ketdi. Utba kabi ko'p kecha kunduz ochiqchasiga kelib eshitmay to'g'ri qilganini angladi. Chunki haqiqatan ham bu kalom juda g'aroyib ilohiy ta'sirga ega edi. Tong otib xorozlar qichqira boshladi. Amr va uning noma'lum ikki hamrohi bu yerni darhol tark etdi. Amr o'rnidan turib oldinga yurdi. Bir necha odimdan keyin birdan to'xtab qoldi. Abu Sufyon, "Demak, sen ham kelibsan-da?" "Ha, ha, to'g'ri topding. Xo'sh, sen o'zing nima qilib yuribsan bu yerda, ey Amir?" Bu orada uchinchi sharpa ham ularga yaqinlashdi. Ahnas ibn Shariq ekan. "Darhol bu yerdan ketishimiz kerak," dedi Abu Sufyon. "Biron kimsa ham bizni shu yerda ko'rmasin." Qolganlar ham ayni shu fikrda edilar, jo'nab qolishdi. Oradan 24 soat o'tib, keyingi kunning tongi endi yorisha boshlaganda bu uch maslakdosh yana shu yerda uchrashib qoldilar. "Bu yerga boshqa kelmayman demaganmiding, ey Amir?" deya hayratlandi Abu Sufyon. "O'zingchi, sen ham shunday devding, shekilli." Ahnas bu bahsga chek qo'ydi. "Uchalamizning ham yuzimiz
Bir-birlarimizning oldimizga shuvut bo'ldi. Endi tezda bu yerdan qoramizni o'chiraylik. Uchinchi tongda ham xuddi o'sha voqea takrorlandi. Uchalasi ham bir-birlariga bu yerga boshqa kelmaslik to'g'risida yana va'da berdilar. Endi bugungisi ayg'oqchiligimizning so'nggi kuni bo'lsin, birodarlar, dedi Abu Sufyon. Biz boshqalarni zo'ravonlik qilib bo'lsa ham bu dindan qaytarishga urinsak-u, o'zimiz bu yerga biqinib olib gap boylasak, bu holatimizni odamlar ko'rib qolsa yaxshi ish bo'lmaydi. Chindan ham bu ularning so'nggi ayg'oqchiligi bo'ldi. O'sha kuni yo'q, tush payti Ahnas Abu Sufyonning huzuriga yo'l oldi. Borib eshigini taqillatdi. Abu Sufyon uni xuddi kutib o'tirganday edi. Xush kelibsan, yo Ahnas, deb ichkariga taklif etdi. Ahnas hassasini bir chekkaga qo'yib o'tirdi. Mana Muhammadning kalomini ham eshitding. Ey Handala, Abu Handala, bular haqida nima deysan? Abu Sufyon boshini egdi. Ey Abu Salaba, senga nima desam ekan, bilasanmi? Men uning ba'zi bir so'zlarining ma'nosini tushundim, niyatini ham angladim, ammo ba'zilarining na ma'nosini, na maqsadini ilg'adim. Ahnas, men ham xuddi shunday ahvoldaman, ey Abu Sufyon, dedilar. Hassasiga tayanib chiqib ketdi. So'ngra Amr ibn Hishomning uyiga bordi. Ey Abul Hakim, dedi, Muhammadning kalomi haqida qanday fikrdasan? Amr birdaniga portlab ketdi. Nima ham derdim? Biz Abnu Mannof o'g'illari bilan sharaf musobaqasiga chiqqanmiz. Ular musofirlarga izzat ikrom ko'rsatadilar. Biz ham mehmon do'stlik qilamiz. Faqirlarga ko'mak beradilar. Biz ham ularning og'irini yengil qilamiz. Ular ihson etadilar. Biz ham ihson qilamiz. Har jihatdan ular bilan teng bo'lib turganimizda, endi ular bizning payg'ambarimiz bor, unga ko'kdan vahiy kelmoqda, deya boshladilar. Bu da'vo bilan biz aslo kelisha olmaymiz. Qasam ichamanki, unga quloq ham solmaymiz, tasdiq ham etmaymiz. Bugun ham, ertaga ham, umuman hech qachon. Ahnas bu yerdan ham noaniq bir kayfiyatda chiqib ketdi. Oradan bir necha kun o'tdi. Mug'ayra ibn Shuba Amr ibn Hishom bilan birgalikda Makkada aylanib yurishgan edi. Mug'ayra Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni tanimas edi. Bir payt qarshilaridan nur yuzli bir kishi chiqib qoldi. Ey Abul Hakim, seni Alloh va Rasuliga da'vat etaman. Kel, bu da'vatni qabul et, dedi u. Amr ibn Hishomning qovoq tumshug'i osilib ketdi. Yo Muhammad, sen bizning ilohlarimizga til tekizishdan voz kechasanmi yoki yo'qmi? Sen bu vazifani ado etayotganingni tasdiqlovchi shahidlarni qidirayapsanmi? Mana biz shahidmiz. Bo'ldi, yetar endi. Qasam ichamanki, agar sening so'zlaring haq va to'g'ri ekanligiga ishonganimda bir daqiqa ham ikkilanib o'tirmay da'vatingni qabul etardim, dedi. Rasululloh ularni xoli qoldirib yo'llarida davom ettilar. Amr ibn Hishom Mug'iraga o'girildi. Aslida uning so'zlari haq va to'g'ri ekanligini bilaman, ammo mening oldimda bitta katta to'siq bor, dedi. Qanaqa to'siq ekan u? Abul Hakim, Qusayb o'g'illari Ka'baning hijobat ustini yopish xizmati bizga oiddir, dedilar. Xo'p, dedik. Ikoya ibodat xizmati bizniki, dedilar. Qarshilik ko'rsatmadik. Nodva bizning qo'l ostimizda bo'ladi, dedilar. Qabul etdik. Yanvo bayroq biznikidir, deyishdi. Bunga ham ko'ndik. Ular yetim yesirlarga ziyofat berishdi. Biz ham ularni to'ydirdik. Endi bo'lsa bizning bir payg'ambarimiz ham bor, deyishmoqda. Mana shunisiga aslo chidayolmayman.
Rozi ham bo'lolmayman. G'ururim yo'l qo'ymaydi. Hazrati Abu Bakr sotib olib ozodlikka chiqargan qullar rasman azob-uqubatlardan xalos bo'lgan bo'lsalar ham duch kelingan joyda haqorat etilish xavfidan yoki mushriklarning kutilmagan hujumlaridan batamom qutulmagan edilar. Ayni choqda musulmonlar safiga endi qo'shilayotganlarga ham mushriklar azob-uqubat berayotgan edilar. Masalan, Umar ibn Xattob bilan Amr ibn Hishom Zinnura ismli bir cho'rini goh birgalashib, goh esa galmagal qiynashar, charchagunlaricha kaltaklashar edi. Shuningdek, Ummu Ubays ismli bir ayol va uning cho'ri qizi ham mana shunaqa musibatlarga ma'ruz qilingan edilar. Ummu Ubaysni och va suvsiz qoldirib, butunlay sillasi quriganida kaltaklay boshlar edilar. Nihoyat bir kuni Ummu Ubays bu jabru sitamlarga ortiq bardosh berolmadi va Lot va Uzzo Tangrim Tangrimi deb so'raganlarida ha deb javob qildi. Unga o'sha atrofda turgan bir isqirt butni ko'rsatib, bu ham Tangrimi dedilar. Ha dedi. Ofarin, mana endi aqling kiribdi. Gumrohlar murodiga yetgan edilar. Allohga iymon keltirishdan bo'lak hech qanday aybi yo'q begunoh ayolning qo'llaridan kelganicha azoblab, uning og'zidan noshariy so'zlarni eshitish baxtiga muyassar bo'ldilar. Ummu Ubays ehtimol Ammorga berilgan ruxsatni eshitib, hayot bilan o'lim bir-biriga juda yaqinlashgan bir damda ushbu ruxsatdan foydalangandir, ehtimol. Bir inson bardoshi so'nggi nuqtaga yetgach, Allohim o'zing kechir deya qalbi iymondan orom olgani holda shu so'zlarni majburan so'zlagandir. Chunki uning qalbi mustahkam iymon nuri bilan sug'orilgan edi. Aks holda och, chanqoq qolsa ham qamchi ostida urayotgan kishi charchagunga qadar kunlar kaltak yeyishiga hojat qolmasdi. Talab etilgan kufrona so'zlarni o'sha zahoti aytib, azob-uqubatlardan qutulib qolardi. Ummu Ubays bilan qizi ham buyuk Abu Bakrning oliyjanobligi tufayli sotib olindilar va ozodlikka erishdilar. Kunlardan bir kuni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Masjidi Haramda namoz o'qib o'tirganlarida qo'shinlari va ashaddiy dushmanlari bo'lgan Uqba ibn Abu Muayt kelib qoldi va egnidagi peshbandini qiychasini yechib tuyqus Nabi Akramning sallallohu alayhi vasallamning bo'yinlariga soldi va bor kuchi bilan bo'g'a boshladi. Shuning ustiga Hazrati Abu Bakr kelib qoldi va o'sha zahoti Uqbaga yopishdi. Uni payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ustilaridan nari itarib yubordi-da Robbim Allohdir degani uchungina bir begunoh odamni o'ldirmoqchimisan deb hayqirdi. Ammo bu bilan janjal to'xtamadi. Aksincha battar avj oldi. Bu urto'polon chog'i Abu Bakr bir necha yengil jarohat oldi. Oradan kunlar o'tdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yana Masjidi Haramga keldilar. Robbilarining huzurida turdilar. U zotning bu yerda namoz o'qiyotganlaridan avval ham darg'azab bo'lgan bir guruh mushriklar oldiniga o'zaro ma'noli qarab olishdi. Muncha ham o'jar bo'lmasa degan ma'nodagi bu qarashlar ularning Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan g'oyat norozi ekanliklarini bildirib turar edi. Bu riyokorni qaranglar. Qani orangizda mard bormi? Kim falon kuni so'yilgan tuyaning qornini olib kelib, uning ustiga yopa oladi dedi kimdir. Ehtimol bu so'zlarni Amr ibn Hishom aytgandir. Nima bo'lganda ham badbaxt va gumroh bittasi o'rnidan sapchib turdi. Darrov tuyaning eshini olib keldi. Bu odam Rasulullohning qo'shinlari Uqba ibn Abu Muayt edi.
Shu onda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam sajda holatida edilar. Uqba eshni olib kelib u zotning ustilariga tashladi. Shunday bir qaqqaha ko'tarildi ki, Masjid-i Haramning devorlari larzaga keldi. Biz g'olib bo'ldik deganlari edi bu. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam sajda holatida uzoq qoldilar. Biror kishining kelib qorinni ustilaridan olib tashlashini kutdilar. Ammo hech kim jur'at etib kelib, u kishining bu holatdan qutqara olmadi. Musulmonlardan biri chopib Nabiy akram sallallohu alayhi vasallamning uylariga bordi va yuz bergan voqeani bayon qildi. Kichkina Fatima buni eshitgan zahoti Masjid-i Haram tomon yugurdi. Otasining qoshiga yetib kelganida qorin hamon u kishining ustilarida edi. Liboslari iflos bo'lib, batamom rasvosi chiqibdi. Mushriklar qahqaha otib kulishar, bir-birlari bilan hazillashib, Rasulullohni mazah qilishar edi. Fatima ularni qarg'ay-qarg'ay qonini olib tashladi. Qorinni olib tashladi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'rinlaridan turdilar. Qabihona zavq shavq bilan tomosha qilayotgan badbaxtlarga tikildilar. So'ngra Ka'baga o'girildilar. Qo'llarini ko'tardilar. Allohim, Qurayshlarni senga havola etaman. Allohim, Qurayshlarni senga havola etaman. Allohim, Qurayshlarni senga havola etaman. Allohim, Abu Jahl, Amr ibn Hishomni, Utba ibn Robiyani, Shayba ibn Robiyani, Valid ibn Utbani, Umayya ibn Xalafni, Uqba ibn Abu Maitni, Umora ibn Validni senga havola etaman dedilar. Qahqahlar birdan tindi. Yoniq bir yurakdan yuksalgan bu duoning qayerlargacha yetib borishini bu gumrohlar ham sezdilar. Rasulullohning dillari og'ritilgan, zulm etilgan va haqorat qilingan edilar. Shunday ahvolda u zotning muborak va munavvar qalblaridan otilib chiqqan mazkur duoibad dargohi izzatga yuksalib, orqaga quruq qaytilishi mumkinmidi? Buyuk Allohning huzurida u kishining tilagi qabul etilmasa, kimniki qabul etiladi? Qolaversa, Alloh taolo zulm ko'rgan kishining agarki u kofir bo'lsa ham duosini qaytarmaydigan zotdir. Holbuki mushriklar bezovta qilishga uringan bu qalb egasi Robbil alamin uchun butun koinotdan ham qimmatliroqdir. Ancha yillar oldin Jabroil va Mikoil singari ikki ulug' farishta yuborilib, bu qalb sohibi ilohiy bir amaliyot sari yo'naltirilgan edi. Sarvari koinot bo'lib yetishishi uchun maxsus tarzda tarbiya etilgan, hozirlangan edi. Bu qalbga buyuk Alloh o'ziga noma'qul bironta ham tushunchani, his tuyg'uni singdirmagan. Allohning olamlarga bo'lgan rahmati ushbu qalbdan taralar edi. Shunday ekan, bu duo orqaga quruq qaytarilishi ham mumkin emasdi. Chunonchi, albatta Allohga va uning payg'ambariga azor beradigan kimsalarni Alloh dunyoda ham, oxiratda ham la'natlagandir va ular uchun xor qiluvchi azobni tayyorlab qo'ygandir. Ashob surasi 57-oyat. Hukmi qabohatga berilgan mana shu kimsalarning bo'yniga abadiy osib qo'yilgan edi. Rasulini har qanday qadr qimmatdan ham ustun qo'yadigan Mavloning o'zgarmas va uzil kesil hukmi edi bu. Nabiy akram sallallohu alayhi vasallam darhol u yerdan uzoqlashdilar. Vahiyning ilk kunlaridayoq Mavloning libosingni pok tut deb bergan amrini bajarishga shoshdilar. Qachonki bir mo'min bandaning oyog'iga tikan kirsa, bitta gunohidan forig' etilar ekan. Bu hodisadan so'ng
Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qay darajada e'zozlanishlari va yuksaklarga ko'tarilishlarini tasavvur etish unchalik qiyin bo'lmasa kerak. Har kuni biron bir yaramas qiliq ko'rsatib, payg'ambarimizning qalblariga azor yetkazishga urinadigan yoki boshqalarni shunga tashviq etadigan Mahzum qabilasidan bo'lmuş Amr ibn Hishom shu tariqa abadul abad la'natlanishga loyiq laqab oldi Abu Jahl. Bu so'zning ma'nosi o'ta darajada axloqi buzuq, beodob degani edi. Odobsizlik, axloqsizlikning asl o'zak mevasi bo'lgan badbaxt ma'nosida ham to'g'ri kelar edi. Bu davrning nomi johiliya davri edi. Abu Jahl esa o'sha davrning eng mukammal vakili, tom ma'noda o'ta darajada orsiz, johil, nodon va badbaxt bir odamni o'zi edi. U bundan keyin ham o'zining ushbu laqabga har jihatdan loyiq ekanini ko'rsatdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam unga Abu Jahl deb laqab qo'yganlarida naqadar haqli bo'lganlarini u o'zining fe'li bilan isbotladi. Bundan oldin namoz o'qiyotganlarida Abu Jahl u kishini bezovta qilmoqchi bo'lganida uning qarshisida olovdan bir jalikni paydo qilgan va uni qo'rquvga solgan buyuk Alloh nima uchun bu chirkin xatti-harakatning oldini olmadi? Bunisi faqat uning o'zigagina ayondir. Yana bir kun Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Ka'baning soyasida o'tirgan choqlarida yonlariga dinga kirgani uchun yonib turgan gulxan ustiga yotqizilgan Habbob ibn Arat yaqin keldi. Ummu Anmor bergan bu azobdan holi juda parishon edi. Bir necha kishining davrasida o'tirgan Rasulullohning ro'baralariga o'tdi. Kimdir? Yo Nabiyulloh, biz uchun yordam so'rab duo qilmaysizmi? Dedi. Rasululloh dedilar. Sizlardan avvalgilarni chuqur qazib ichiga tushirar, so'ngra arra bilan uni tiriklayin ikkiga bo'lib tashlar edilar. Shunday qiynoqlar ham uni dindan qaytara olmasdi. Temir taroq bilan suyaklarigacha botirib tarashlari, ammo uni dinidan voz kechira olishmasdi. Qasam ichamanki, Alloh taoloning o'zi bu ishlarni yakunini xayrli qiladi. Inshaalloh, shunday kun keladiki, agar bir yo'lovchi Sanodan chiqib Hadramuttagacha bormoqchi bo'lsa, butun safar davomida faqat Allohdan va qo'ylariga hujum qilishi mumkin bo'lgan bo'rilardangina qo'rqadi. Ammo sizlar bir oz shoshqaloqlik qilyapsizlar, azizlarim, dedilar. Yo Nabiyulloh, bo'lmasa o'zimizga o'lim tilab yotaverar ekanmizda. Zamona zo'rniki, deb Ummu Anmoraga o'xshaganlar, Habbobga o'xshaganlarni shunday kuyga solsa ham innamay ketaveraylikmi? Yo'q, dedilar Rasululloh qat'iy ohangda. Ayanchli ahvolga tushib qolyapmiz axir. Sabr toqatimiz tugayapti. Birortangiz ham boshingizni musibat chog'ida o'zingizga o'limni tilamang. Agar shunday bir ahvolga tushib qolsalaringiz, juda bo'lmasa Allohim, hayotda qolish men uchun xayrli bo'lgan muddat davomida o'zing panohingda asra, o'lish men uchun xayrliroq bo'lgan damda o'ldirsang ham roziman, denglar. Habbob va uning yaqin birodarlari bu hadis sharifni o'zlariga tamoyil qilib oldilar. Sabrlarining so'nggi darajasigacha chidashga bardoshlari so'nggi nuqtaga yetgandan keyin sabr toqat etishga, ammo asl o'limni tilamaslikka qaror qildilar.
toqqa chiqib borayotgan odam bir cho'qqiga tirmashib yuqoriga intilar ekan, mana shunisi so'ngisi bo'lsa kerak deb o'ylaydi. Bu cho'qqini zabt etib ikkinchisiga duch kelganida yana aynı fikr o'tadi xayolidan. Ammo uni oshib o'tish uchun ham o'zida kuch topadi. So'ngra uchinchi cho'qqi keladi va hokazo. Haqiqatga erishish mashaqqati ham shunga o'xshaydi. Buni bilganlar oldindan tayyorgarlik ko'rib qo'yadilar. Xabbob va uning do'stlariga ham ushbu yo'l ko'rsatilgan edi. Ya'ni bu aziyatlarning orqasida hali yana battar azoblar ham borligini va ular hali oxirgisi emasligini o'ylab sabr etish kerakligini yodga solgan edi. Ammo bu azob-uqubatlar vaqt soati kelib nihoyasiga yetishi, to'kilgan terlar, chekilgan mehnatlardan so'ng osoyishta va huzur-halovatli kunlar kelishi ham muqarrar edi. Tishlar yana g'ijirladi, bilaklar yana kuch-quvvatga to'ldi. Har qanday zulmga nisbatan bundan ham dahshatliroq bo'lishi mumkin edi degan tushuncha ostida hali Alloh meni bu tortgan jabru sitamlarim uchun albatta munosib tarzda mukofotlaydi degan ishonch bilan ko'kraklar kerildi. Binobaran oradan ko'p yillar o'tib, Habbobning xayoliga ham kelmagan saodatli damlar boshlanganida zulm uchun emas, balki shifo uchun, ya'ni og'ir kasalini davolatish uchun qornini 7 marta kuydirganlarida Habbob sabr toqatning ajoyib namunasini yana bir bor namoyish etdi va Rasulullohga bo'lgan sadoqatini quyidagi jumlalarda ifoda qildi. Agar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'shanda o'limni tanlashni taqiqlamaganlarida albatta u zulmlarga dosh berolmay o'limni afzal ko'rgan bo'lardim. Nihoyat Ummu Anmor Habbobga ortiq zulm qilishning befoyda ekanligiga ko'zi yetdi va xohlagan dinida qolishiga rozi bo'lib uni qo'yib yubordi. Habbob tushirilgan Qur'on oyatlarini zo'r ixlos bilan yod olar, boshqa mu'minlarga ham o'rgatishni o'zining muqaddas burchi deb hisoblar edi. Shu jihatdan u ilk Qur'on o'rgatuvchilar qatoridan o'rin oldi. Nabiy akram sallallohu alayhi vasallam xonadonlarida yana bir baxtiyor oila qurildi. Kunlardan bir kuni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam jannati ayol bilan turmush qurishni istagan mard bo'lsa, Ummu Aymanga uylansin deb marhamat qildilar. Ummu Aymanni onalaridek yaxshi ko'rardilar. Kichik yoshdan boshlab undan ko'pgina yaxshiliklar ko'rgan, onasiz qolgan kunlarning alamini uning quchog'iga unutgan edilar. Bu ishga ikkinchi bir yaxshi ko'rganlari asrandi farzandlari Zayd xohish bildirdi. Men unga uylanaman, yo Rasululloh. Bu paytlarda u 20 yoshli qirchillama yigit bo'lgan edi. Shunday qilib Zayd bilan Ummu Ayman Fakhrul Mursalin sallallohu alayhi vasallam tomonidan o'qilgan nikohdan so'ng er-xotin bo'ldilar. Bu paytda Ummu Ayman 50 yoshlardan oshgan edi. Har ikkalasi ham Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yaqin kishilari edilar. Rasulullohning ikki balog'atga yetgan qizlari Ruqayya bilan Ummu Gulsum Abu Lahabning ikki o'g'li tomonidan rad etilgan edi. Yana ham to'g'rirog'i, buyuk Alloh payg'ambarining ikki suyukli qizini do'zaxlar oilasiga kelin bo'lishdan xalos etgan edi. Ruqayyani ilk musulmonlardan bo'lgan Usmon ibn Affonga nikohlab berdilar. Shu yo'sinda Usmon musulmonlik bilan birga Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning kuyovi bo'lishdek xayoliga ham keltirmagan sharafga muyassar bo'ldi. Shu jihatdan unga Zinnur
Nur sohibi laqabi juda ham yarashib tushdi. Uni shunday atay boshladilar. Payg'ambarimiz oldinroq qizlari Zaynabni xolalarining o'g'li Abul Osga bergan edilar. Abul Os Hazrat Hadichaning singlisining jigarbandi edi. Musulmonlikka kirmagan edi. Ammo Zaynabga nisbatan doimo hurmatda bo'ldi. Aslo dilini og'ritmadi. Hazrat Hadicha to'y